Bismillahir rohmanir rohim. Mana hamma запись larni yoqib narsa qilsanglar bo'ladi mana. Bismillahir rohmanir rohim. Bersin. Yaxshimisiz, sog'lik yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Zo'rmisizlar, ishlarsizmi, zo'rmisizlar? Rahmat. Ro'zalar bilan bayramlar Rahmat, rahmat. O'zlaringizga ham bayramlar bilan. Nima xizmat? Bir aloqaga chiqishgan ekansizlar, narsa qilgan ekansizlar, shu murojaat bilan keldim. Samarqandga borib kelmoqchimizda. Ko'z ojizlar jamiyati hammasi ko'z ojizlar Samarqandga bormoqchimiz. Ko'zi ojiz insonlar Samarqandga sayohat. Sayohatga mana temirlar qiri nima edi? Hazrat Hazrat Dovud. Dovud. Ha, zo'r niyat qilibsizlar. Aha.